Maxfiy tarzda vazifalantiradi. Bu vazifa Abdulloh Chatli, o'sha Kurtlar vodiysi kinosidagi Po'lat Alamdar. Po'lat Alamdarning hayotdagi real insoni, bor odam bo'lgan shu. Va bu bitta o'zi dunyo maydoniga chiqib, yosh yigitlar, 25, 26, 30 ga kirmagan bolalar o'zining atrofiga jamoat tuzib, mafiya bilan til biriktirib, mafiya, dunyo bo'yicha mafiyaning aloqasi bor joylardan yordam olib, o'zi yakka chiqib, Asala tashkilotini yo'q qiladi. Butun boshli davlat qurgan tashkilotni to'rtta yigit borib yo'q qilib keladi. O'sha kinosini shunga ishlashgan. Shuning uchun bu kino ommalashib ketgan, hayotda bor voqea. Akop Akopyangacha o'ldirishadi, oxirigacha bitta qo'yishmaydi.